Va hayot aslida juda katta bizga shunaqa yordam beradiki, butkul tugatishga xizmat qiladi. Yolg'on qismlaringni tugatishga. Ha, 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 Aynan, aslida. aynan zarbalar beradi, aynan sani kvartiradan ko'chiradi, aynan hamma hayot. Mani bitta she'rim bor edi: "Kichkina boshimda katta elak, dunyo elayapsan mani boshimdan", degan bitta she'rim bor edi. O'shanday katta elagini o'ynatadi yo'qotish uchun sani, yolg'on qismlaringdan yo'qotishni. Har safar biz post tashlab boramiz, har safar. Ya'ni sen aytgan yo'qlik hissini har safar har post tashlaganimizda his qilib boramiz. Har bitta inson bizni yo'q qilish uchun keladi aslida. Va o'sha joyda sani vazifang boshlanadi. Sani yo'q qilgan joyda san o'zingni bor qilish Bor bilan. qilish. Yo'q qilishni hamma eplaydi, hamma kayf anavi tashvishga Yo'q bo'lishni ham tushadi. hamma eplaydida. Shunday. Yo'q qilishni ham, yo'q bo'lishni ham ham hamma eplaydi, lekin bor bo'lish va bor bo'la olish, bor qilish Bor qilish. bu boshqa.